Assalomu alaykum, Gulli TV kanaliga xush kelibsiz. Ikki xonanda nevaralik bo'ldi. Birinchisi AQShda yashayotgan Otabek Madrahim bobo bo'ldi. Bu haqida u o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Otabek Madrahim barcha yaqinlari, oila a'zolari, do'stlari tabriklari uchun minnatdorchilik bildirdi. Yana bir xonanda nevaralik bo'ldi. Yulduz Turdiyeva o'z Instagram sahifasida shu so'zlarni qoldirdi. Oilamizda xursandchilik, yaratganga ming shukrona bo'lsin. Asal qizim Zarina qizim, Muhammadjon kuyov, qizaloq muborak bo'lsin, baxtli qiz bo'lsin. Biz ham kanalimiz nomidan ikki xonandaga faqat yaxshi niyatlar tilab qolamiz.